Bugun sizlar bilan xuddi shu ko'rinishdagi restoranning atmosferasini beradigan tovuq go'shtidan sabzavotli rulet tayyorlashni o'rganamiz. Ketdik. Birinchi bo'lib qiymamizni xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib ochib olamiz va ichiga kerak bo'ladigan sabzavotlarni xuddi shunaqa qilib to'g'rab olamiz. Men bu ovqatimiz uchun Kalleh brendini 10 sirini tanladim. Sirlarimizni ham xuddi shunaqa qilib to'g'rab, birin-ketinlikda qiymamizni ichiga go'shtlari bilan birga solib olamiz. Qiymamizni ichiga hamma mahsulotlarni solib olganimizdan keyin asta-sekinlik bilan rulet shakliga keltirib, qovurish jarayoniga o'tamiz. Ruletimizni usti yaxshilab qizarib olgandan keyin 180 gradusga 10 daqiqaga duxovkaga tiqib yuboramiz. Kerakli sabzavotlarni xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab, birin-ketinlikda qovurib olamiz. Ozgina qovurib olganimizdan keyin ta'bga ko'ra tuz, murch, oregano va ozgina suv berib 5 daqiqa dimlab qo'yamiz. 5 daqiqa dimlangandan so'ng unga cherry pomidor, rayhon solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan ruletimizni kesib, tarelkalarga uvishlari bilan chiroyli qilib taxlab olamiz. Ko'rib turganingizdek taomimiz tayyor, hammanglarga yoqimli ishtaha. Bugun sizlar bilan xuddi shu ko'rinishdagi restoranning atmosferasini beradigan tovuq go'shtidan sabzavotli rulet tayyorlashni o'rganamiz. Ketdik. Birinchi bo'lib qiymamizni xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib ochib olamiz va ichiga kerak bo'ladigan sabzavotlarni xuddi shunaqa qilib to'g'rab olamiz. Men bu ovqatimiz uchun Kalleh brendini 10 sirini tanladim. Sirlarimizni ham xuddi shunaqa qilib to'g'rab, birin-ketinlikda qiymamizni ichiga go'shtlari bilan birga solib olamiz. Qiymamizni ichiga hamma mahsulotlarni solib olganimizdan keyin asta-sekinlik bilan rulet shakliga keltirib, qovurish jarayoniga o'tamiz. Ruletimizni usti yaxshilab qizarib olgandan keyin 180 gradusga 10 daqiqaga duxovkaga tiqib yuboramiz. Kerakli sabzavotlarni xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab, birin-ketinlikda qovurib olamiz. Ozgina qovurib olganimizdan keyin ta'bga ko'ra tuz, murch, oregano va ozgina suv berib 5 daqiqa dimlab qo'yamiz. 5 daqiqa dimlangandan so'ng unga cherry pomidor, rayhon solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyor bo'lgan ruletimizni kesib, tarelkalarga uvishlari bilan chiroyli qilib taxlab olamiz. Ko'rib turganingizdek taomimiz tayyor, hammanglarga yoqimli ishtaha.